eslatib o'taman, biz Toshkent yoki Samarqand emas, biz Nyu-Yorkda. Tojik tilida bu she'rni yozganimcha sochimga oq tushib ketdi, lekin qarsak bo'lmadi. Har bir mehmon kelayotganda albatta mana shu yerda olib ketishga sovg'a qilinadi. Hattoki vidushiga ham. Mana buni uchun nima bor? Donald Trump xotiniga atalgan bir konfet bor. Bugunda ushbu to'y Samarqandda ham bo'lyapti. Nyu-Yorkda ham. Endi Samarqandda bunday to'ylar qanday urf-odatlarimiz bilan chiroyli o'tkazishini juda yaxshi bilasizlar. Nyu-Yorkda bu sal qiyin masala, lekin biz Hurmatli dostlar, bugungi Ramazondan oldin 2021 yil Nyu-Yorkda eng oxirgi fotiha to'yini o'tkazib oldik. Joyda 18-chi avenue bor. Agarda O'zbekistonni kim sog'insa, Nyu-Yorkda bo'la turib, bemalol 18-chi avenue kelsa, butun bizni vatandoshlarimizni va qolaversa O'zbekona restoranini ko'rganda azgincha sog'inchi bosilishi mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkning eng O'zbekona rayoni va eng O'zbekona restorani Emir Palace 18-chi avenue'ga xush kelibsizlar. Roza Ramazon yaqinlashmoqda. Shuning uchun Ramazondan oldin eng oxirgi fotiha to'y bu yil aynan ushbu Emir Palace restoranida bo'lib o'tadi. Xo'sh, bu to'y qanday tarzda o'tadi? O'sha bizning milliy urf-odatlarimiz va haligi sovg'alar bilan bog'liq bo'lgan, qolaversa haligi non sindirishlar bilan bog'liq bo'lgan urf-odatlarimiz bu yerda qanchalik bo'ladi yoki bo'lmaydi? Ularni hammasini ko'rmoqchimisiz? Demak, hozirning o'zida ushbu restoranga kiramiz va butun fotiha to'yi qanday o'tayotganini birgalikda tomosha qilamiz. Demek, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Yana bir marotaba eslatib o'taman, biz Toshkent yoki Samarqand emas, biz Nyu-Yorkda. Turkiya va Dubayda bir umri davomida yetardi ki bularni hamma tushunishi mumkin. Instagramlardan hammasi shu fotiha to'yiga olib kelingan sovg'alar. Hammasini ko'ramanga shuni yaptim. Alyotka bu yoshligimizdagi konfet ekan. Sovg'alarni O'zbekiston olib kelgan. Har bir mehmon kelayotganda albatta mana shu yerda paketda sovg'a qilinadi. Hattoki vidushiga ham. Mana buning uchun nima bor? Ikkita nom bor. Donald Trump xotiniga atalgan bir konfet bor, Melanie degan va adashmasam rubashka. Har bir mehmonga beriladi.
Kara, video işi bu sefer vermeye koruştum için. از نامی من سلام با نامی عزیزی تو داروی خاصوام کلامی عزیزی تو از هر دمی حیاتی گریزانی من درود بر صبحی ارجمندو با شامی عزیزی تو السلام علیکم مهمانانی عالی قدر و دوستانی عزیز دوبری ویچر و جای میدام گسپدن Good evening ladies and gentlemen Hacı Tele'de bu şiirde yazdığımca saçım gibi ak düşüp gitti, lakin karşıya bulmadı. Hürmetli mehmanlar, bugün 7 April New York'ta. Ülkemiz Farzat ve singlimiz Amiralarını Fatiha toylarına hoş gelip sizler. Ularını atanasını şahsi iltimasiye göre, bugün de uşbu toy Samarkand'da mı böyle yaptı? New York'ta yam. Endi Samarkand'da bunday toylar qanday urf-odatlarimiz bilan chiroyli o'tkazishini juda yaxshi bilasizlar. New York'ta bu sal qiyin masala, lekin biz harakat qilamizki, o'z milliy urf-odatlarimizni unutmagan holda shu yerda ham ularni taqdim etishga. Agarda ruxsat bersanglar, hozirda eng chiroyli udubimiz bo'lmoq duo va amr ma'rufni o'tkazamiz va navbat Shokir akaga. Marhamat. Assalomu alaykum. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amana rasulu bimma unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانا ربنا وإليه المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تخزينا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل ما طاقت لنا به واعف عنا فاغفر لنا وارحمنا أنت المولانا فانصرنا على القوم الكافرون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم اغفر لحيتنا ميتنا شهيدنا غيدنا كبيرنا صغيرنا ذكرنا وانثانا اللهم احيي تيمنا اخي الاسلام وتفرت تيمنا وتفرت على الايمان ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين Doğrusu, doğrusu, doğrusu.
Mana hurmatli dostlar, bugungi Ramazondan oldin 2021 yil New York'ta eng oxirgi fotiha to'yini o'tkazib oldik va butun O'zbekistonda qanday hamda to'ylar beriladigan bo'lsa, xuddi shunda bu yerda ham berildi, hattoki boshlovchiga ham. Aytgancha, ushbu videoni boshlamaslarga mana bu paket ko'rsatgan edim. Va bu paketda mana shu narsani ko'rsatgan edim. Va o'yladim bu rubashka deb. Bu rubashka emas ekan. Aslida mana bunda Magimskaya vaza ekan. Ana shunda. Ushbu paketni ko'rsatgan paytimda to'y egasi ko'rib qoldi-da, aytdiki, bu axir rubashka emas edi-ku. Deb qoldi. Shuning uchun ushbu videoni oxirida men ko'rsatmoqchi bo'ldim. Eng asosiysi nima ham dirdik? Kelin kuyovlar baxtli bo'lishsin. Mana shunda. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarda o'rgilib ketsin. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'shani shunaqa bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nimayamdirdim, Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda fotiha to'ylarida ko'rishgandi. Ko'rishgandi.